Assalomu alaykum, Farruh Media'ning ashariy obunachilari do'stlar, meniki yana bitta yangi chiqqan setka, bundan 4 va aqlvoy sevimli kanallar chiqadi. 21 ta O'zbekiston, 15 ta Tojikiston chiqadi do'stlar, meniki. Ko'ryapsizlarmi do'stlar mana. Mana shu setka antennadan biz O'zbekiston chiqaramiz do'stlar. Farruh Media kanaliga obuna bo'lingizlar mana. Undan keyinchalarga bosasizlar mana do'stlar. Hozir buni qaysi setka ko'rmagansizlar menimcha. Mana do'stlar, hozir biz tayyorladik. Inshaalloh chiqaramiz. Like'lar bosamiz, Farruh Media'ning ashaddiy obunachilari. Ko'ryapsizlarmi setkani do'stlar? Farruh Media kanaliga obuna bo'lingizlar. Mana ki do'stlar, kabel. Shu kabellari. Like'lar bosamiz do'stlar. Hammangizga ishlaringizga omad do'stlar.